yo'lovchilarning majburiyatlari yo'lovchilar transport vositasiga faqat u to'la to'xtagandan so'ng trotuar yoki yo'l yoqasi tomonidan chiqishga va tushishga majburdirlar yo'lovchilarning transport vositalaridan trotuar yoki yo'l yoqasi tomonidan tushishi yoki ularga chiqishlarining iloji bo'lmagan hollarda agar bu harakat xavf tug'dirmasa yoki boshqa yo'l harakati qatnashchilariga xalaqit bermasa yo'lning qatnov qismi tomonidan amalga oshirilishi mumkin yo'lovchilarga quyidagilar taqiqlanadi transport vositasi harakatlanayotgan vaqtda haydovchini boshqarishdan chalg'itish va unga xalaqit berish harakatlanayotgan bortli yuk avtomobillarida tik turish bortlarda yoki undan yuqoridagi yuk ustida o'tirish transport vositasi harakatlanayotgan vaqtda uning eshiklarini ochish transport vositasi harakatlanayotgan vaqtda salondan tana qismlarini chiqarish qo'ldan tashqari